Assalomu alaykum YouTube ahli. Sizlar bilan yana master class jamoasi. Demak, bugun sizlarga Jitki Abu haqida ma'lumot beramiz. Ya'ni o'zbekcha qilib aytganda suyuq gul qog'oz. Videoni oxirigacha kuzatinglar, kommentariyada izohlaringizni kutib qolamiz. Assalomu alaykum hammaga. Mana bugun biz sizlar bilan jitka bu haqida gaplashamiz. Shu xonadonda gulli fasonda jitka bu qilingan. Endi usta, jitka bu haqida bir ikki og'iz ma'lumot bering. Endi albatta bilmaganlar bor. Bu jitka bo'yimiz yuksagardon dusidan, shuvov dusidan, hattoki kelasga bo'lmagan pataloy dusidan ham topsa bo'ladi. Demek. Shuvov dusidan bir silo shpaklyubka tortiladi. Shpilka qilinmagan holatda bir silo tortilgandan keyin silo tortilib ketilaveradi. Demak, gullarni ham har xil chiqarish mumkin bemalol. Gulini uyini uydagisini didiga moslab oddiy yoki gul fasonda chiqarsa bo'ladi. Endi o'sha fasonlar o'zgargan sari narxi ham moslashadi. To'g'ri, oddiy fasondagi nimalar, jitka bo'ylar kvadratda 15 mingdan 20 minggacha tortiladi. Devorni holatiga qarab gullilari boshlanishi 50 ming 100 mingdan boshlanadi. Slojni bo'lgan sari qimmatlashib 100 ming 200 ming boradi. Demak, ba'zi xonadonlarda ko'rganmiz, internet tarmoqlarida ham o'sha bolalar uyi deymiz. O'shalarni bolalarni xonasiga ham ular bob tayyorlasa bo'ladi, to'g'rimi? Detski qilib, detski multfilm shakllari chiqarsa bo'ladi. Film. Odam shakllari bemalol o'sha multfilm qahramonlari. Demak, bu o'sha bu xonadon hozir gipsokarton, gipsokartonni ustidan bir siloy shpaklyubka tortilgan, uni ustidan jitka tortilgan. Tushunarli. Endi bizda qishloq sharoiti bor, har xil shahar sharoiti bor. Shunga ko'ra endi ko'mir yoqish mumkin, o'tin yoki gaz. Qanaqa holatda turadi? Ko'pchilikka qiziqdi. Ko'mir pechga yoqilsa, masalan, chang bo'ladi. Uni pilsosda tozalanadi. Tozalasa, demak, ketadi. Ketadi. Pilsosda ketadi. Tushunarli. Endi ochig'i jitka bo'y eshitishim bo'yicha ko'pchilik negativ fikrlar ham bor, ya'ni to'kilib ketishi, boshqa holatlari. To'kilib ketishini sababi zavoddan chiqqan holatiga ustalar qo'shimcha kelib qo'shmasdan o'zini holatiga tayyorlab tortishadi. Demak, qo'shimcha kelib qo'shsa yana ham mustahkam. Qo'shimcha kelib qo'shsa yana ham mustahkam bo'ladi. Qatish darajasi o'ta ham mustahkam bo'ladi. Yaqindan ko'rishingiz mumkin sifatini. Albatta. Bu yaltirab turgan toshga o'xshash narsalar u qo'shimcha qo'shiladi. O'zini yaltiroq zari. Zar deydilarmi shunaqa? Demak, yaxshi. Endi buni kvadrati, mahsuloti qanchadan ketadi? Mahsulot deydimi? Buni bir qopi 5 kilo bo'ladi. 18-20 kvadrat ketadi. 18-20 kvadrat bir qopi. Bir qopi. Ranglari har xil olinadi. Ranglari har xil uydagisida deya moslab o'ziga yoqqan svetni tanlasa bo'ladi. Tushunarli. Yana bitta jitka bo'yida ipligi bor. U ipligi 3 kiloli bo'ladi. 12 kvadrat ketadi. Qaysi birini tanlashni maslahat berasiz ko'proq? Rasm chizish uchun, gul solish uchun 5 kiloli tanlagan yaxshi. Splashni tortish uchun ipligini tanlagan yaxshi, chiroyli chiqadi. Tushunarli. Bu gullardan tashqari o'sha naqshlarda kvadrat shakllari shunaqa. Thank you.
Usta demek ki çöpçülük için kızık bu. Bana şu jitki buydu. Avzarlık cihatlar hakkında yapırsınız. Jitiya boyda pil samanları bu majniya boydan anca arzon tushadi. Ha, demek narxı da fark qiladi. Keyingi yana bitta pil samoni xonani qishda ancha issiq saqlaydi. Arzon tushadi deyapsiz. Qanchalik arzon misol? Masalan, bu majniya boy qilsangiz bitta mehmonxonangizni 2 million ketsa, bunga 1 million ketadi. Demek tushunarli teng barobariga arzon tushadi. Shu.